Assalomu alaykum Tikumash kanalimiz a'zolari. Do'konimizga keng assortimentdagi tikumashlarimız kelgan, yangi va rabochi. Hozir holatlari bilan narxlarini tanishtirib o'tib ketaman videomiz davomida. Bizni kuzatishga davom eting, like va podpiskangizdan chiqmasin. Sotuvimizga Brus R4000 tank mashinasi kelgan. Holatini ko'rishingiz mumkin. Ideal holatda, yangi desa ham bo'ladi. Mashinamiz 1 oycha ishlagan, salafanlari bilan turibdi daji. Mashinamiz narxi $320. Yangi holatda 3 yil kafolat bilan. Buni yangi korobkasi $420, $400 sotiladi. Nalichimizda ham bor. Jackie N6 modelimiz original bemalol shtrix kodlari bilan qissalar o'z bo'lni hamma nastroykalari chiqadi. Yangi korobka narxi $210. Partiya telefonlar aloqa chiqarasizlar. 3 yil kafolati bor. Dastlabki xizmatlarimiz mavjud. Jexi polniy avtomat tikuv mashinamiz 9 xil choki ham bor. Zo'r holatda. Bu ham 1 oycha ishlagan xolos. Narxi $270. Jackie H1imiz holatini ko'rishingiz mumkin. Yangi korobka nalichimizda bor. Nechta desanglar? Narxi $240. Brus R3000 modelimiz yangi holatda narxi $300. Britex 9100 modelimiz yangi korobka $220. Tuma polniy avtomat tikuv mashinamiz yangi korobka $370. Sunsir Y1 Averloyimiz narxi $270. Sunsir R1 Averloyimiz narxi $270. Yangi holatda rabochi bular. Sunsir R5 avtomat Averloyimiz narxi $550. Sunsir tugmamiz $790. Jexi polniy avtomat tikuv mashinamiz $280. Jaku Averloyimiz yangi korobka narxi $230. Jexi yangi korobka Averloyimiz narxi $230. Bu yerda rabochi tikuv mashinlarimiz ham bor. Jack original 738 modelimiz narxi $200. Dison Y4 modelimiz holatini ko'rishingiz mumkin. Ideal holatda narxi $200. Jack chiskali averlolarimiz ham bor. Bu avtomatik o'zi ipini uzadi. Material boshida va oxirida holatlari ideal. Bundan 3 tacha bor. Narxi $250. Jack rabochi arzonroq, yaxshi holatda so'raganlar uchun Jack Y3imiz ham olib qo'yganmiz. Narxi $270. W4imiz yaxshi holatda, narxi $270. Jack Y4S so'raganlar uchun yangi holatda Y4S'imiz bor. Narxi $380. Jack 738 yaxshi holatda bu ham $200 beramiz. Sanli averlolarimiz ham bor. Yangi holatda arzonchiroq averlo so'raganlar uchun $190 yig'ib beramiz. So'mda 2.300.000 so'm shunaqa bo'ladi. Jack 8569 g'ispish bo'lganmiz. Buni beka qilib ishlatsanglar ham bo'ladi. Narxi $150. Ruyan avtomat averloyimiz yangi korobka $450 narxi. Ancha sifatli bo'lgan averlo. Ruyan C70 averloyimiz narxi $320. Ruyan C65 modelimiz. Bu 747 model, bu Y4 model bo'ladi. Buni narxi $280, buni narxi $320. Ruyan polniy avtomat tikuv mashinamiz keldi. Bundan ko'pchilik so'rayib turadi. Bu arzonchiroq lekin ancha sifatli bo'lgan modellarimizdan narxi $320. Ruyan chiskali to'g'richakamiz o'zi buzadi. Narxi $260. Ruyan Y180 modelimiz oddiy to'g'richak bu. Narxi $220. Ruyan Y60 modelimiz narxi $200. Bu yerda Jackie K1 modellarimiz ham bor. Yangi korobka narxi $240. Maki K1 yangi korobka narxi $250. Britex F5 Pro modellarimiz ancha sifatli bo'lgan, lekin narxi hamyonbop narxdagi mashinamiz 2.400.000 so'm beramiz, ya'ni $200 bo'ladi. Britex X4 sifatli arzonchiroq averlo so'raganlar uchun $230 ga mana sizlarga Britex
Avialarimiz sifatli va arzon narxda. 230 dollarimiz 2 million 800 ming so'm shuni o'rtasida bo'ladi. Jack tikuvmashинasidan so'raganlar uchun ham Jack F6 modelimiz yangi rubka narxi 320 dollar. Jack A4 modelimiz ham bor. Buni narxi 480 dollar. Jack A2'miz ham bor. Uni narxini 360 dollar qilib beramiz. Jack F5'miz ham bor. 320 dollar qilib beramiz. Brus Tank 4000 mashinamiz. Tank 4000 yangi modellardan. Buni narxini 400 dollar qilib beramiz. Yangi kirobka. Bayu mashinalarimiz ham bor bizda. Bayu mashinlarimizni avtomatini 450 dollar, cheskali modellarimiz yangi chiqqan GT1 modellarimizdan buni narxini 320 dollar qilib beramiz. GT1 model, GT1D. Bu GT1D modeli bo'ladi. Buni narxini 280 dollar qilib beramiz. Va bu yerda Jack Yeter S'imiz ham bor, yangi kirobka. Buni narxi 455 dollar. Arzon Travel'o so'raganlar uchun Jukku brendidan Taka C5D avialoyimiz narxi 220 dollar. Chayka avialoyimiz bor. Yangi kirobka C05 modeli. Buni narxini 220 dollar qilib beramiz. Chayka Yeter S. Yeter S modeli. Buni narxini 250 dollar qilib beramiz yangi kirobka. Jack 747 modelini narxini 230 dollar qilib beramiz. Jukku brendidan arzon narxda to'g'rilchak narxi 195 dollar. Jaximizdan cheskali modeli. Buni narxini 240 dollar qilib beramiz. Jack to'g'rilchakimiz yangi kirobka 210 dollar qilib beramiz. Jukku brendidan arzonda va yaxshi sifatli tikuv mashinamiz. Bu cheskali o'zi buzadi. Buni narxini 220 dollar qilib beramiz. Va bu yerda avtomat shagashimiz bor. Buni choti kattasidan ham razmeri 8 li, buni 12 ligi ham bor. Buni narxini 420 dollar qilib beramiz. Bemalol pastda telefonlarga aloqa chiqaringlar. Assortimentimiz keng assortimentda. Do'konimizga kelib bemalol tikib, ko'rib, xarid qilishingiz mumkin. Bemalol qanaqadir ma'lumotlar kerak bo'lsa ham pastdagi telefonlarga aloqa qilib ko'rasizlar.